O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini, inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining 2022 yil birinchi choragidagi ijrosi bo'yicha matbuot anjumani o'tkazildi. Ushbu matbuot anjumanida taftish uz muassisi G'ayrat Abiraev quyidagi savol bilan murojaat qildi. Taftish uz nashridan G'ayrat Abiraevman. Mening savolim shunday iboratki, bizga ma'lum, Oliy sud qonunchilik tashabbusi bilan chiqish huquqiga ega. Mana hozirgi kunda turli sudlar soni ko'paytirilmoqda, sudga qo'shimcha vakolatlar berib borilmoqda. Bu ham taklif, ham savol sifatida. Mana shu ma'muriy organlarning hujjatlari qonunga nomuvofiq yoki xilof deb topilganda, o'sha oqibatida yetkazilgan zarar, o'sha hujjatni qabul qilgan mansabdor shaxslarning mol-mulki yoki ularning davlat tomonidan oladigan maoshlari hisobidan qoplanish nimasini yo'lga qo'yish. Yani shunaqa rejimni, shunaqa tizimni yo'lga qo'yish. Nafaqat bu ba'zi bir ma'muriy organlar shunaqa hujjat qabul qilganda, u prokuratura bo'ladimi, u sud bo'ladimi, o'sha qonunga xilof ravishda qaror yoki ajrim, misol uchun, yoki hukm chiqaradigan bo'lsa, o'sha oqibatda yetkazilgan zararni davlat byudjetini bo'yniga yuklab qo'yish kerak emas demoqchimanki, o'sha mansabdorni o'zini shaxsiy mol-mulkiga, o'zini oylik maoshiga qaratish kerak. Shu masalani ham o'ylab ko'rganmi, shu Oliy sud tomonidan shu qonunchilikda shu tashabbus bilan chiqish? Rahmat. Rahmat savol uchun. Marhamat Sherbek. Rahmat savolingiz uchun. Haqiqatan juda ham muhim savol berdingiz. Ko'pchilikni o'ylantiradigan savol. Zararni undirish masalasi ma'muriy sudlar tomonidan bugungi kunda bu zararni undirish bo'yicha talab ko'rib chiqilmas edi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan 107 sonli qarorda ma'muriy nizolar bilan birgalikda, ya'ni mansabdor shaxslarning xatti-harakatlari, qarorlari nizolash bilan birgalikda ular natijasida kelib chiqqan zararni undirish masalasi ham ma'muriy sudlar tomonidan bitta sudni o'zida ko'rib chiqilishi belgilandi. Ya'ni bugungi kungacha bu ma'muriy sudda agar davlat organining qarori, xatti-harakati ustidan nizolashsa, keyin qaror qabul qilingandan keyin kelib chiqqan zarar bo'yicha fuqarolik yoki iqtisodiy sudga alohida tegishligi bo'yicha borib, yana protsess sudma-sud yurishga majbur bo'lar edi. Endi mana shu yuqorida ta'kidlab o'tilgandek, Oliy sud tomonidan bugungi kunda shu prezidentimiz qarorining ijrosi bo'yicha qonun loyihasi tayyorlandi. Siz aytib o'tgandek, qonunchilik tashabbusi huquqi asosida Oliy Majlis qonunchilik palatasiga kiritilishi rejalashtirilgan. Hozirda jamoatchilik muhokamasida ham turibdi. Bemalol tanishib ko'rishingiz mumkin. U yerda shu masalalar kiritganmiz. Endi siz ko'targan masala bo'yicha ushbu zarar davlat organidan undiriladi. Yetkazilgan zarar davlat organidan undiriladi. Davlat organidan undirilgandan keyin fuqarolik amaldagi fuqarolik kodeksimizning normasiga asosan regress tartibida aybdor mansabdor shaxsni undirish mexanizmi belgilab o'tilgan. Ya'ni sud tomonidan, davlat organi tomonidan shu yetkazilgan zarar undirilgani bilan keyinchalik aybdor shaxsdan regress tartibida uni mol-mulkidan, siz aytganday, ish haqidan undirib olish mexanizmi bugungi qonunchilikda mavjud. Bu bo'yicha qo'shimcha kiritish talab etmaydi, faqat shu mexanizmni amalda ishlatilsa bo'ldi. Rahmat. Men qo'shimcha qilib aytmoqchiman, siz o'zingiz ham yaxshi bilasiz, bular ma'muriy tartibda undirishlar haqida aytishdi, lekin jinoyat tartibida o'zingiz bilasiz, u mansabdor shaxs sifatida jalb etilmaydi, jismoniy shaxs sifatida jalb etiladi va aynan o'zidan undiriladi. Buni o'zingiz bilasiz. Rahmat katta. Ushbu matbuot anjumanida Oliy sud raisining birinchi o'rinbosari Rabohon Mahmudova va Oliy sud mas'ullarining javobiga ko'ra, yetkazilgan zararni noqonuniy yoki qonunga xilof tarzda qaror qabul qilgan mansabdor shaxslarning oylik maoshlari hisobidan undirish O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida mavjud ekan. Nima sababdan hozirgi kunga qadar ushbu normalar amaliyotda qo'llanilmagan? Bu savolga javobni tegishli soha vakillaridan kutib qolamiz. Thank you.
O'zingizni qiynayotgan muammolarga taftish uz bilan yechim topishni istaysizmi? Unda ijtimoiy tarmoqdagi kanallarimizga obuna bo'ling. Murojaat uchun 55 kodi bilan 501-66-77, 55 kodi bilan 501-77-66, 33 kodi bilan 577-77-66, 94 kodi bilan 863-77-66 raqamlarimiz orqali bog'lanishingiz mumkin. Taftish uz hamisha zamon bilan hamnafas, siz bilan birga.